Assalomu alaykum. Novvoy chakalamiz. Mana xudo xolasa. Qo'qondan keldik mana Jizzaxga. Paxtakorga kelganmiz. Abdumalik tandirlari. Mana dadam bo'ladi, mana shu odam dadam bo'ladi. Mana chiroylab o'zi qurishyapti. Mana bunaqa girbonni uncha-munchasi urolmaydi. Mana ko'p joyda ko'rasizlar, o'zim quraman, o'xshatalman. Dadamda o'xshatalman. Men ham quraman-u. Hali mahallada akalar bilan, lekin bunaqa chiroyli chiqmaydi. Mana 70-yil odam yoshlari mana ro'zalar tutib, mana chiroyli mana tandir quryapti. O'zi ishlab qo'yadi mana girbonni, xudo xolasa mana. Zo'r. Namanganlik akalarimizniki bilan bir xilda. Namanganda mana Dovudxon akam bor. Mana Avaz akamlar bor. Ulug'bek akamlar bor mana. Ana shu akalarimizni girboni bilan bir xilda mana xudo xolasa. Zo'r. San'at deydi mana, zo'r xudo xolasa. Dadam o'zi ko'p tandir qurgani bormaydi. O'zi har zamonda boradi, lekin o'zimiz vodiyliklarga keldi deydi. Zo'r, o'zimizni vodiyliklarga kelgan xudo xolasa. Dang'arandanmiz aka? Qaydan? Ha, Buvaydalik, o'zimiz Buvaydalik akalarga kelgan. Oqqo'rg'ondan akamiz. O'zimizni klient bo'ladi mana. Klient bo'ladi akam. Olib keldik xudo xolasa, o'zimizni klientimizga. To'rtta olib kelganmiz. 3-chisi qurilyapti, 4-chisi tashqarida, uni Gagaringa qurib beramiz. Ishlari ham mana yaxshi. Ishlari ham yaxshi. Abdumalikdan xudo xolasa. 2024 2 aprelda qurilyapti.